Кружева dedinglar, zo'r bo'lsin dedinglar, yozga mos bo'lsin dedinglar. Mana keldi shunaqa постель larimizdan qaranglar, qizlar, Dantella firmasiga tegishli shunaqa кружева li постель larimizdan keldi. Bularni yonib turishini qaranglar. 10 xildan oshiq расцветка si bor, qizlar. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, skrinshot qilib tashlasanglar, hozir rasmlarni ham tashlab qo'yaman. Mana qaranglar, qizlar. Bunaqasini hali 100% ko'rmagansizlar. Buni ranglarini сочный ligini qaranglar, qizlar. Mana yoqlarida shunaqa кружева lari bo'ladi, qizlar. Спальни ni pastiga tushib turadigan, mana chekkalari bilan olib ko'rsatamiz. И bu yog'i shunaqa однотонный bo'ladi, qizlar. Однотонный ni yaxshi ko'radiganlar, xohlasanglar bitta tarafini faqat однотонный qilib ishlatsanglar bo'ladi. Mana bu yoqda shunaqa постель lari, qizlar, полный однотонный bo'ladi. И chekkalarida volanlari bo'ladi, qizlar. Bu yoqda mana наволочка si, qizlar, qaranglar. Французский stilda tikilgan. Mana. Кружева larni qarang, judayam скромный, judayam шикарный chiqqan. И mana bu yog'i однотонный. Общий однотонный qilib ishlatsanglar ham bo'ladi, комбинированный qilib ishlatsanglar ham bo'ladi, qizlar. Mana ranglarini ko'rsatib o'taman. Bu yoqda shunaqa голубой, бежевый aralashi bor. Bu yoqda голубой lari bor. Bu yoqda фиолетовый gullari bor. Mana bu yoqda бежевый, ходовой расцветка lardan olib kelib qo'yganmiz, qizlar. Narxlari atigi 250 ming so'mdan, qizlar. Kimga nechta kerak bo'lsa, заказ qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni Yaprokom filiallarida kutib qolamiz. Kuninglar yaxshi o'tsin.